Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilarimiz. Sizlar bilan Issiqxona ma'lumotlari kanali va men Nurbek. Bugun sizlarga bir yangi mavzu to'g'risida bir ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Ya'ni bu hozirgi paytda O'zbekiston sharoitida teng bo'lib bir dolzarb mavzuga aylanib borayotgan shu pomidor ochiq, yopiq holatda yetishtirilayotgan pomidorlarga ko'plab ziyon yetkazayotgan, zarar yetkazayotgan tuta qurti haqida bo'ladi. Bu tuta qurti qanday paydo bo'lishligi, u qanday usloviyalarda yashashi i qanday u bilan kurashish, qanday dori vositalar bilan, qanday preparatlar bilan kurashish mumkinligi to'g'risida ma'lumot berib o'tishga harakat ko'ramiz. Kanalimizdan yiroqlashmang, iloji bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlang. Sizlarda har bir bosgan likelar bizga ilhom bag'ishlab, yangi videoroliklar chiqarishga kuch madad beradi. Mana o'sha tuta qurtining qanday paydo bo'lishligi, barglardagi shu qo'yilgan minalari mana shunday holatlarda paydo bo'ladi. Mana уже bargi почти 30% ni yeb tugatgan. Mana shunday barglarda mana shunday holat paydo bo'ladi. Ya'ni mana hozir bu lavushkalarimiz, elektr lavushkalar to'g'risida bir videorolik tayyorlab shu qo'yilgan chunki kanalimizda shu to'g'risida ma'lumotlar berib o'tilgan. Mana elektr lavushkalar yongan, kechasi yonib turgan paytda svetga kelib, ilingani ilinib, qolgani shu atrofidagi pomidorlarga уже ziyon tekkizishni boshlagan. Mana shu yeb yaqin tugatilgan bariga уже 50% dan ortig'ini yeb tugatib bo'lgan. Hozir bir harakat qilamiz. Ichida mana agar ko'rinayotgan bo'lsa, shu barg ichida, plyonka, barg plyonkasining ichida ikki tomoni yopiq plyonka, o'rtasida shu yemish borchi mana. Ana shu turgan tuta qurti bo'ladi. Bu tuta qurti hozir qanday paydo bo'ladi? Hozir paydo bo'lish to'g'risida hozirroq bir realni darajada ko'rsatib berishga harakat ko'ramiz. Mana o'sha bargimiz ichida turibdi. Qurt. Tuta qurti. Pomidor bargini o'zingizlar yaxshi bilasizlar, shu o'rtasi yumshoq, shu yeyishga yaxshi nima bo'lgan, shu qurtlar uchun bargi eng ozuqaviy joyi, ikki chekkasi shu pardali bo'ladi. Shuning uchun bemalollar ichida yashab bu zarar kunandami, shunaqangi o'ziga bir yaxshi usloviya qilib olganki, kerak bo'lsa отдельный uydek hojatxonasi, отдельный ovqatlanish joyi, отдельный chiqa qolsangchi endi. Mana o'sha bizni bosh qahramonimiz qimillagisi ham kelmayapti, quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri urilayotgani sababli. Shu bizni qahramonimiz bo'ladi. Mana qimillashga tushdi. Shunaqangi yashil rangda bo'ladi, 1 santimetrdan 1.5 santimetrgacha o'sadi. Endi buni paydo bo'lishiga keladigan bo'lsa agar mana shu tuta qurtimizni oldidagilar, mana tuta kapalagi, tuta absoluta deyiladi. Shu narsalar hozir polniy roz realni haqiqiy bir ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilaman, qo'limdan kelganicha ma'lumot bir diqqat bilan eshitasizlar degan ko'rasizlar degan umidda. Tak, mana endi qanday paydo bo'lishi to'g'risida, bu tuta qurtini qanday paydo bo'lishi to'g'risida hozir ma'lumot beramiz. Mana bunday, mana svejiy barglarga tuta qurti uchib kelgandan keyin urg'ochisi, urg'och erkagi bo'ladi. Urg'ochisi shu yorug'likka tez uchadigan bo'lsa, erkagi umuman yorug'lik qiziqtirmaydi. Uni to'rka feromonli tabletkalar orqali ushlash, tutish mumkin. Tak, mana bunday svejiy yangi yumshoq bargga urug' qo'ygandan keyin urg'ochi tuta kapalagi bir dona tuta kapalagi 250 mm urug' qo'yish mumkin. Bundan atigi 10% tirik qoladi, 10% tirik qolganda ham endi hazil kalichesi emas. Keyin bu bargdagi nima asta-asta rivojlanib, bargi ichiga kirib olgandan keyin
Mana shu holat bo'lib. Shu holatga kelib, уже bargi ichida ikki plyonkani o'rtasiga kirib olgandan keyin unga yashash uslubi yashdi вообще zo'r bo'ladi. Yeyishda davom etadi. Shunday qilib, barglarni yeb tugatib bo'lgandan keyin, уже barg qolmagandan keyin, уже взрослый, ya'ni shu 1-1.5 sm uzunlikka yetgandan keyin va to'rtta qurti asta-astalik bilan hosilga, ya'ni pomidorga o'tishni boshlaydi i pomidor ichigacha yemagisa ham atrofini yeb shunaqangi bir xuddi kanal ochganda, yerga kanal ochganday darajada qilib pomidorni yeb nihoyatda katta ziyon yetkazadi. Ba'zi paytlarda kerak bo'lsa pomidor tugib ulgurmay qolyapti ochiq joylarda, o'zi kichik agarlarda ekilayotgan paytda. Mana ahvol. Bizda yana ham oxir sezon oxirlab qoldi. Endi tushishni boshlabdi. Shuning uchun to'g'risida hozir video qilishga harakat qilyapman. Agarki bu bilan tuta qurdi bilan avval boshdan shu pomidor ekildimi shu paytdan boshlab kurash boshlanmaydigan bo'lsa, agar kerak bo'lsa bir oyda butun boshli teplisada yoki ochiq joydagi butun abiyumdagi pomidorlarni yeb bitirishi mumkin. Shuning uchun bundan bu qurt bilan tuta qurti bilan kurashdi ikkita yo'li bor. Birinchisi shu boshidan ximikatlar bilan, ya'ni o'sha kerakli ximikatlardan foydalanib borish muntazam, ya'ni bir haftada bir bo'lmasa xato bir haftada bir marta именно shu tuta qurtiga qarshi sepiladigan ovozni preparatlari bor, misol uchun Avant, Karagen degan yaxshi ali o'zini ko'rsatgan garantiyali dorilar bor. Shu dorilardan foydalanishni maslahat berardim. Ikkinchi yo'li shu svetolavushkalar. Endi bizda svetolavushkalarga unchalik sharoit O'zbekiston sharoitida unchalik hamma joydan topib bo'lmaganligi sababli yana bir oddiy yo'li bor, shu shamchiroqlar yordamida ularni tutish mumkin. Eng asosiysi endi hozirgi paytda eshitib boryapman, ko'pchilik shu tuta absolyutaga qarshi kurashishda kerak bo'lsa tomirdan oqizish yo'li bilan qutulishga harakat qilishyapti. Bir tomondan bu to'g'ri, lekin ikkinchi tomondan inson salomatligi uchun ziyonli, zararli bo'ladigan pomidorlar yetishtiriladi. Shuning uchun eng yaxshi yo'li faqat bargidan o'sha dorilarni sepish i shu lavushkalar, shu yorug'lik bor joyga uchib keladida, shu kichkina olovli vaqt turib, yoqqa botirib turib, bir idishga ilib turib, yoqib qo'yilsa, kelgani yaqinlashadida kuyib pastga tushib, pastdagi o'sha idishga to'planaveradi. Shu yo'l bilan ham ular bir qandaydir qanchadir protsentini yo'qotish mumkin. Ikkinchisi shu yaxshi immuno tuta qurtiga qarshi chiqarilgan nimalar bilan, shu preparatlar bilan, ya'ni Avant, Karagenlar bilan shunga tuta qurtiga qarshi kurashish mumkin. Hozir shu ximikat skladimizga borib, o'sha yerdan ko'rsatib, ma'lumotlar berib borishga harakat qilib ko'raman shular shu preparatlar to'g'risida. Так, mana o'sha bizni tuta qurtiga qarshi kurashuvchi preparatlarimiz. Birinchisi mana Karagen, ikkinchisi mana Avant, bular ikki o'yam shu DuPont firmasidan chiqarilib kelyapti va hammaga tanish bo'lgan Proclaim. Endi bularda ishlatish xususiyatlari, ishlatish uslublariga o'tadigan bo'lsa, agar mana bu bizning Avantimiz bargidan sepilgan paytda dozalarini hozir keyinroq aytib o'taman. Bargidan sepilgan paytda ham tuta qurtini, tuta kapalagini o'ldirishga moyilligi bor, ham tuta qurti qo'yilgan urug'ini hali qurt bo'lib ulgurmasidan, barg orasiga kirib olmasdan oldin 90% o'ldirib tashlash xususiyatiga ega. I Karagen. Karagen ham shu immuno asosiy birinchi o'rinda turuvchi shu tuta qurtiga qarshi dori preparatimiz bo'lib, bu ham kapalagini ham, qurtini ham o'ldirish xususiyatiga ega. I o'zining uslubiyasi bor. Qanday tegishi, agar sepilgan paytda qop ketadigan orada hali barg boshqa barglar himoya qilib o'rtada sepilish darajasida dori yetib bormaydigan bo'lsa, agar конечно olmaydi tuta qurtini. И
Bargi ichida o'sha qurt paydo bo'lgan bo'lsa agar shu paytda agar bular avant bilan proklein bitta nimada dozada bir apparatda sepiladigan bo'lsa agar ikkalasi bir joyda sepiladigan bo'lsa agar o'zingizlar bilasizlar endi ko'pchilik bilsa ko'pchilik bilmasa kerak proklein qurtlarni o'ldirish xususiyatiga qanday qurt bo'lishidan qat'iy nazar sovka qurti bo'ladimi tuta qurti bo'ladimi yo boshqa yana bir kapalak qurt bo'ladimi qurtlarni o'ldirish xususiyatiga ega bu sistemni dori bo'lganligi sababli уже bark o'ziga shimib oladida butun tana bo'yicha aylantirib shu zarar kunandalarni bark ichida bo'lishidan tashqaridan sepilganda bunga yetib olmasa dori sistemli bo'lgani uchun barg orqali ichkaridan yetib borib yemish orqali to'g'rirog'i o'ldirish xususiyatiga ega qurtlar. Agarki yana shu pomidor ekilgandan keyin уже bir hafta o'tib asta-astalik bilan boshlanadi shu ximobrabotkalar ya'ni shu kasalliklarga vreditelarga shu zararkunandalarga qarshi kurash boshlangan paytdan boshlanib уже shu tuta haqida unutmaslik kerak обязательно shu bir haftada bir marta sepilib turish kerak endi buni sepilish dozalari karagenniki 10 litr suvga 8 litr 8 litr deyman 8 gram 8 milligram qo'shiladi asta-astalik bilan 10 gramgacha ko'tarib borish mumkin avantni ham xuddi shu narsa 10 litr suvga 8 gram qo'shiladi shu sepish jarayonida bargidan berish jarayonida karagenniki tomirdan oqqizish tomirdan berish paytida 10 litr suvga 5 gram karagen qo'shiladida tomirdan quyib chiqiladi har bir tut tagiga 200 yoki 250 gram 300 gramgacha suv quyilib chiqiladi tayyor rastvor karagen qo'shilgani a proklein esa proklein eng yaxshi vosita faqat bargidan berish mumkin bargidan sepilgan paytda juda yaxshi preparat qandaydir o'zini katta bir yaxshi qurtlar o'ldirish xususiyatiga ega bo'lgan preparatimiz agar bular orqali vaqtida bulardan foydalanib agar vaqtida shu tuta qurtiga qarshi tuta kapalagiga qarshi sepilib yo boshqa bir обработка qilinmaydigan bo'lsa agar urug' qo'yilgandan keyin u astalik bilan bargi orasiga kirib уже sekin sekin yeb kattalashib qurt bo'lib уже 1.5 santimetrga yetgandan keyin shu o'rgimchakka o'xshab to'r tashab qancha balandlikda 2-3 metr balandlikda bo'lsa ham pastga tushadida yerni ichiga kirib ketadi 20 santimetr 25 santimetrgacha kirib ketib uy akuklyot qiladi kichkina shu nima deydi g'ummay deydimi shu narsa atrofida o'ralib 6 oydan 1 yilgacha shu yer tagida asta-asta rivojlana boshlaydi qachonki bir yaxshi условия temperatura unga yetarli 25-30 gradus temperatura paydo bo'ladi и уже shu yemish hididan biladi pomidorni и shu paytda уже haligini ichidan uyasini ichidan chiqib uchishni boshlaydida и shu bahona yana boshlanadi o'zini shu erkak nimasini topib tuta kapalagini shu birlashib yana urug' qo'yishni boshlaydi shuning uchun vaqtida dorilar sepib turilsa agar keyingi nafaqat bir sezonda yanagi keyingi sezonlarda pomidor ekish bemalol ko'ngil to'q qilib pomidor ekish mumkin bo'ladi shuning uchun maslahat berardim o'z vaqtida shu dorilardan foydalanib turilsa hech qanday ziyon bo'lmaydi ochiq joyda bo'lsin ho yopiq joyda bo'lsin bugungi shu to'g'risida tuta qurti to'g'risida agar o'zimda bor bilgan ma'lumotlarimni sizlarga berishga harakat qildim agar kimgadir bir kerak yordami tegib shu ma'lumotlar kimgadir bir yoqsa klass bosib kommentariyalarda yozib qo'yinglar nima to'g'risida qanday dorilar yo bo'lmasam qanday kasalliklar to'g'risida ma'lumot kerak sizlarga harakat qilib shu o'zim bilganim bo'yicha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar kanalimizdan uzoqlashmanglar